Boribdi. Buni. Ke, ushlab turolmasdan. Kecha video qilaylik, aka. Qochib ketadi hozir balki. Yo'lda turibdi, omad aytibdi. O'shaning uchun aytyapman-da, buni olib olish kerak. YouTube'ga qo'yib yuboraman. Buni hozir tezroq olib olish kerakda, hozir qochib ketib qolmasin. Lovda turibdi ekanda. Xo'p, aka. Endi men bu yerga qo'yaman. Bilyapti, qo'yadigan joyim ham yo'q ekanda, bila. Aka, ehtiyot bo'ling. Ketib qoladi hozir. Shu zararmikin? Aka, jon aka, baliq. Ehtiyot bo'ling, jon aka. Tushadingizmi? Bo'lmasam bo'ldi. Men sizni ushlab oldim. Iloji yo'q ekan. Mana azizlar, Bor o'sha hali. Katta g'am davring, o'lib ham pop chekili bu. O'ziga zabrasini qiynab oldi bu. Azizlar. Botir aka. Hazil ekan baliq. Qara mana oyog'imni qarang. Akaxon. Muhammad. Bir 4 kilo. 4 kilo bor, 4 kilo железный bor. Ajoyib bo'ldi. Oson bo'lmadi, aka. Qoyil. Endi 17 yana bitta baliq, mana uni qalmadi, yana bitta baliq bu nazarga kirmay yotibdi. Bolachasi-da bu aka. Bolachasi, mana unisi o'g'il bolasi ekan haqiqat. O'chirib qo'yavering.